Xullas, dadamni uylantirmoqchiman. Devona so'ylabgan aka. Rayonlar ko'rda, rayonlar yerda so'ylatir, baloqami? Stop, aralashmalaring. O'g'lim o'zi biladi nima qilishni. Menga yo'q yapti o'g'lim, davom et. Mana ikkita nomzod, bittasini tanlang, dada. Buning lavushka emasmish qilib? Ha, dada, odam oshqozon ishlamasa ovqat yegisi kelaverar ekan-da. Yaxshi ovqatcha bo'lsa kimni yegisi kelmaydi. Jo'sta. Ko'p yashang xolajon, baxtli bo'linglar. Jipriq, qanaqa xola? Bebing bo'ladi, yangi bebe olib keldim senlarga. Voy kelinjon, kechga nima ovqat qiling? Odam g'alati bo'lar ekan-a. Kechgami? Go'shtlikgina mant qilib qo'ying, oyijon. Xo'p bo'ladi kelinjon. Qarganimda endi mantiq qilamanmi? Nazga. To'xta gulim, mantiq qilmaysan. Bugun qazilik osh qilasan. Qazi olib keldim. O, dada, bilasizmi sizga qazi mumkin emas. Doktor aytgan, davlenangiz bor. Endi uylangandan keyin davlena joyiga keldi. Immunitetim tushganda o'sha bir ko'tarishim kerak. Yo'qda qazilik osh qil, aylanay. Yuz bo'lsa ham bizdan jahon. Majbur xotin sizmi? Dadishman sizdan bunaqa podxodlik kutmagandim. Onash, lekin bu narsalarni men qilganim yo'q. Ha, kim qildi? Bilmadim. Quyoncha. Sevgi fazosida uchganlar o'tir hayot. Astagfirullah. Dada kechqurun nima qilib yuribsiz? Ko'chaga tozamoqga chiqdim. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Yashnamadi. Tavba qildim, dadam romantik bo'lib ketyapti qaraganda. Dada uylangandan keyin o'zgarib qoldi, sezdingizmi? Ha, o'zgaraman. Onangdan keyin yolg'iz yashasanga osonmi? Erta yotoqli bo'lib qolsam, xotin-chan qaraydimi? Hayotda qaramaydi. Issiq sog'imga ana shu ayol yaraydi. Yangi onang yaraydi. Shu erkak zotiga yolg'iz qolish yomon yarashmas ekanda. Dada, men sizni endi to'g'ri tushundim. Tushungan bo'lsang bil. Romantikada bo'lam. Yangi onangdan romantika qilaylik. Marhamat kelinjon. Ya qudratingni sotsa qo'ymading mana. Nima eding kelib xotin sho'rib o'tiringmi? Aynona yangilik bormi? Ana, o'rganingda deysan, o'rganing. Nimani o'rganaman? Xotinga bo'lgan mehribonchilikni o'rganing. Nima chirtirawating? Ha? Hozir tug'iladigan bola mana jiyanmi? Qanaqasiga jiyaning bo'ladi? Amaking bo'ladi. Sani amakaga to'xtalaring. Hozir mana o'g'limdan kichkina ukam paydo bo'lyaptimi?